Mana o'rnatib ham oldik. Qani, gapirib ko'raylik qani. Ovozim qanday boryapti? O'zgarish bor albatta. Endi bundan so'ng yaxshi-yaxshi kontentlar olishga harakat qilaman. Ovoz sifati judayam yaxshilanadi. Men hammaga tavsiya qilaman buni albatta. Xo'sh, men yana mana bunaqa narsa oldim. Bemalol telefonni o'rnatib video qo'yish uchun. Judayam udobniy ekan. Uzoqlashtirsa ovoz pasayar ekan, yaqindan gapirsa sifat o'zgarar ekan. Alhamdulillah, yetkazganiga shukr. Judayam havas qilardim. Hammaga tavsiya qilaman. Rahmat meni kuzatib borganlaring uchun.